Toshkentga Pep Guardiola, Erling Haaland va Kevin De Bruyne kabi mashhur futbolchilar keladi, chunki Abduqodir Husanovning to'yi sanasi belgilandi. Manchester City uchun joriy mavsumdagi so'nggi o'yin 25-may kuni bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Fulhamga qarshi uchrashuvdan so'ng jamoa klublari o'rtasidagi Jahon chempionatiga qadar tanaffusga chiqadi. Aynan ana shu tanaffusdan foydalanib, Abduqodir Husanov o'zining nikoh to'yini o'tkazishni reja qilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Husanovning to'yi joriy yilning 27-may kuni bo'lib o'tadi. Endi tasavvur qiling, Toshkentdagi to'yga Pep Guardioladan tortib Erling Haalandgacha kelishi mumkin. Abduqodir Husanov Manchester City'ning ajralmas futbolchilaridan biriga aylanib bo'ldi. U City'da muntazam o'yinlarda qatnashmoqda va o'zini ijobiy tomondan namoyish etmoqda. Tabiiyki, har futbolchining kuchli va kuchsiz tomonlari bo'ladi. Bugun futbolning bugungi videosi aynan shu mavzu haqida bo'ladi. Sun'iy neyrotarmoq ChatGPT ga Husanovning kuchli va kuchsiz tomonlari haqida so'rov yuborganimizda neyrotarmoq quyidagi javobni berdi. Abduqodir Husanov iste'dodli o'zbek futbolchisi bo'lib, yaqinda Manchester City klubiga o'tdi. Uning kuchli va kuchsiz tomonlari quyidagicha tavsiflanadi. Kuchli tomonlari: tezlik va jismoniy kuch. Husanov yuqori tezlik va jismoniy kuchga ega markaziy himoyachi sifatida tanilgan. Uning Reims futbolchisi Junya Itoni 37 km/soat tezlikda quvib o'tgani bunga misoldir. Uning 187 cm bo'yi bilan duellarda g'olib chiqishi va yugurish kerak bo'lganda yengil harakat qilishi uni himoyada ishonchli o'yinchi sifatida ko'rsatadi. Tajovuzkor o'yin uslubi. Husanov himoyada tajovuzkor o'yin uslubiga ega bo'lib, bu murabbiylar tomonidan yuqori baholanadi. Lans bosh murabbiyi Will Still uni ulkan salohiyatga ega deb ta'riflagan. Kuchsiz tomonlari: ortiqcha tajovuzkorlik. Manchester City bosh murabbiyi Josep Guardiola Husanovning janglarda ortiqcha tajovuzkorlik ko'rsatishini qayd etgan. Agar u bu kurashlarda yutib bera olmasa, muammoga duch kelish mumkinligini ta'kidlagan. Moslashuv jarayoni. Yangi muhit va ligaga moslashish jarayoni davom etmoqda. Bu esa uning o'yinida ba'zi noaniqliklarga olib kelishi mumkin. Guardiola vaqt o'tishi bilan u barchasini o'zlashtirishiga ishonch bildirgan. Umuman olganda, Abduqodir Husanov kuchli jismoniy ko'rsatkichlari va tajovuzkor o'yin uslubi bilan ajralib turadi. Biroq ortiqcha tajovuzkorlik va yangi muhitga moslashish zarurati uning e'tibor qaratishi lozim bo'lgan jihatlaridir, deb yozdi ChatGPT. Ma'lumot uchun, Manchester City navbatdagi o'yinini 15-mart kuni APL navbatdagi turi doirasida Brightonga qarshi o'tkazadi. Toshkent vaqti bilan soat 20:00 da boshlanadigan bahsda Husanovning asosiy tarkibda maydonga tushish ehtimoli katta. Bo'lajak o'yinni siz ertaga Telegramdagi Bugun futbol kanalida jonli efirda tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Hoziroq o'tib obuna bo'ling.